Tramp ma'muriyati Xitoy sarmoyasi bilan ochilayotgan kompaniyalar tekshiruvini kuchaytirar ekan, Kaliforniyada kashfiyotlar makoni Silikon vodiysida ayrim loyihalar ijrosi to'xtab qolgan. Xitoy kapitaliga yo'q deyishmoqda. Sabab deydi tadbirkorlar, Xitoy puli bilan boshlangan loyihalar AQSh hukumati qo'mitasi tekshiruvidan o'tishi kerak. Shu paytgacha Xitoy sarmoyasi Silikon vodiysiga erkin oqib kelayotgan edi. Xitoy innovatsiya bobida global yetakchi bo'lish uchun ham qonuniy, ham noqonuniy usullardan foydalanmoqda. Xitoy AQSh korporatsiyalaridan sirlarni o'g'irlash uchun hakerlardan foydalanishi. Xitoy bozoriga kirish uchun texnologiyani ular bilan bo'lishish majburiyati. Intellektual mulk o'g'irlanishi ana shu usullar sirasiga kiradi. Tanqidchilarning asosiy da'vosi shuki, Xitoy sun'iy intellekt orqali dunyoni egallamoqchi. Bu davlat avtoritarizmni eksport qiladi. Lekin, deydi Parag Xanna, AQSh Xitoy investorlari va kompaniyalari bilan ishlashni qiyinlashtirsa, o'zi ziyon ko'radi. Xitoyni chetlab o'tsak, ular nima bilan shug'ullanayotgani haqidagi ma'lumotdan uzilamiz. Xitoy o'ziga boshqa sherik topadi. Xitoy bozori biz uchun yopiladi. AQSh hukumati nazarida yangi cheklovlar muhim, chunki sun'iy intellekt va robotlashtirish kabi texnologiyalar davlat xavfsizligiga aloqador. Ammo Silikon vodiysida ko'pchilik bu fikrga qo'shilmaydi. Bir-birimiz bilan ochiq bo'lishimiz kerak. Bo'lishsak, ma'lumot almashsak, har ikki mamlakat yutadi. Cheklovlar joriy etish biznes uchun muammolar tug'diradi. Har ikki taraf zarar ko'radi. Xitoy kompaniyalari allaqachon dunyo bo'ylab 5G simsiz aloqa tarmoqlarini qurishga kirishmoqda. Vashington nazarida bu bilan Pekinning elektron kuzatuv olib borish imkoniyatlari ham kengayadi. Ikki davlat bu borada qanday kelishib olishi hozircha noma'lum. When you have a conversation where one party hukumat Xitoyni davlat xavfsizligi uchun tahdid deb ko'rsa, ishbilarmonlar Xitoyga biznes imkoniyat va hamkor sifatida qaraydi. Albatta, bu bir-biriga tamoman qarama-qarshi pozitsiya, ammo tomonlar bir-birini tushunishga harakat qilishi kerak. Vashington texnologik raqobatda AQSh Xitoydan o'zib ketishini ta'minlashni istaydi. Silikon vodiysi esa muloqot kanallarini yopmaslikni so'ramoqda. Michelle Quinn, Shohru Hamro, Amerika ovozi uchun.